Salom hammaga, Toshkentlik bolalar. Ayda jonam, dajonam, Buxorom, dajonam. O, Toshkentlik bolalar bitta gapiradi demidim. Man keldim Buxoroga. Qattasan? Alo, nima deysan? Ovozing antenna yo'q. Alo. Toshkentlik bolalar bitta gapiradi deyapman. E, men qara, qishloqqa antenna yo'q deyman. Nima deyapsan? Alo. O, Toshkentlik bolalar bitta gapiradi deyapman. Antenna pantenna qilmay chop bossan mani. Kutaman ahdiga vafodor. Jo'rajon, qishloqqa antenna topish вообще problema. Men qaraman, Telegramdan bir balo qilib senga lokatsiya tashiyman. Tikka kelaver. Qishloqqa kelib Suhrob Diki desang, любой taniydi. Aka, assalomu alaykum. Men o'rtog'imni qidirib yuruvdim. Suhrob Diki, hamma taniydi-yu. Qayerda turadi o'sha? Jo'shqin, Suhrob akam, Dik akamdan men olaman. Nima deyapsan aka? Agar go'sht nahari gumshoq, fahmdimi? Yo'q, aka, menga qarang, tiklanmang unaqa. Men klientman. Klient всегда прав, tushunasizmi? Nafahmdam. Yo'qshav! Yo'q, o'zi anaqa. Bo'pti. Hozir qaytaraman butilkasini. Suhrob Diki, Diki desa hamma taniydi mush. It tanimayapti-yu, qayerdan topaman men u bolani? Qara. Qaysi biringga ruxsat berib qo'yding ana bunaqa lo'ttilarga qishloqqa bemalol yurishga, ha? Bilmasam. Bilmasang, bor bil qay, bor, bil qay. Hozir chichadi shu, yur biz ham boraylik. Давай. Polvon! Voy polvon! Polvon ishtoyinning ichida bo'ladi. Sanga aytibdi. Sigaret yo'q olishga gugurt topilmaydimi? Biz paradishniy bolalarmiz. Biz chakmaymiz. O, как раз, ha? O'rgatamizmi? O'rgatamiz. Tushunmadim. Kursdoshim keladi, uni kelmadi-ku. U shaharlik olifda-da. Biror restoranga kirib salqinga qorin to'yg'izib, o'tirgan bo'lsa kerak-da. Romkinda bo'g'irlaring butunlay bezing gaplashdi, man o'salligi. Mani kallam bitta, bittang gaplash, telefon qilaman, desva qolasan gaplaringga. Men qara, testya deganing tushunmadim, lekin ana telefon tegmasa qiynalib qolasan, antenna olmay beradi. Tushundingmi? Ey, bos tamam bos. Butilkani kim sindirdi? Yana sen uchalakmi? Mazasi yo'qmi? Voy. Mehmonmisiz uka? Ha, brat, og'aynimni qidirib keluvdim. Suhrob, mana bu bola. Jalolbon uni ayirasiz-ku. Taniysizmi? Taniyman dedim, olib kelaverdim. Ey, yashamasam baraka top. Shunaqa shunaqa bo'ldi, ha. Ha, ha, bo'ldi, mana, mana. Kerak emas, kerak emas, kerak emas. Oling, oling, akajon, rahmat, rahmat. Qani Suhrob ketdik, ketdik. Qishloqning havosi zo'rda. Zo'r, chida bilsang bo'ldi. E, man Toshkentligimga sanivatsiya qilmasam, bu yoqqa kelib jaydar bo'la olsam bo'ldi. Jaydari bo'linmaydi. Jaydari bo'lib tug'ilish kerak. Bobomning xarakterlari og'ir. Chida bilasanmi, yo'qmi? E, rostdan ham og'ir ekan lekin o'rtoq. Hali oldin keldilar-da, sigaretimni san chakdingmi deb baqirib qoldilar-yu. Sen nima deding? Chakmayapman dedim. Mani yo'qolgan sigaretlarimni Samandar chakadi dedi. O'zida kelganda. Shuhrat! Havo, havo, ya havo, yorom biyoyam.